Hamaga salom. Bugun sizlarning e'tiboringizga eng kuchli o'zbek MMA jangchilarini ilk janglarini havola qilamiz. Birinchi jangchi Muslim Omonov bo'ladi. Xabaringiz bo'lsa kerak, o'tgan yili uni pichoqlashgani sabab olamdan o'tgandi. Muslimning debyut jangi 2017-yilda bo'lib o'tgandi. İkinci debyut jang Mahmud Murodovga tegishli. Mahmud ilk bora 2012-yilda katta sahnaga chiqqandi. Uni raqibi Slovakiyalik Patrik Yovitsek bo'lgandi. Bo'ldi olganimga. Maddushi foydasi zo'r, ishonaveringlar. 2 oy 20 kun bo'ldi mana. Ishonchli olaveringlar. To'rayda shunaqa bo'ldi. Otiga attim. Dori zakaz qilgandim. Mana xudoga shukr yetib keldi. Akalarimiz aldamas ekan. Tavsiya qilaman. 2 yarim oyda. Katta rahmat zo'r ekan. Assalomu alaykum sog' savdoga, soqolim yo'g'idagi. Mana endi kapalojna chiqdi. Bes olasizlar, 15 kilo bes beradi. Bemalol olishlar mumkin. Yana bir buxorolik jangchi Muzaffar Rajabov o'z debyut jangini 2014-yilda o'tkazgandi. Uni raqibi Osetiyalik Sarmat Gigalayev bo'ldi. Shimoliy Osetiyalik Sarmat Gigalayev o'zini qanday tutar ekan kuzatamiz. Gigalayev oyoqlar tomon tashlandi. O'zbek jangchisi parterda unchalik yaxshi jang qila olmaydigandek tuyulmoqda, lekin tik turgan holda jang qilmoqda. U bir nechta zarbalar ham berdi. Mana yana zarba berishga urindi va tizzasi bilan raqibini boshiga zarba berdi. Muzaffar Rajabov tezroq va aniqroq harakatlar qilmoqda. Yengil zarbalar almashishdi. Sarmat yana bir bora Muzaffarni oyoqlariga tashlandi va yiqita oldi. Ularni hakam turg'azdi. Mana Sarmat qoqilib ketdi. Muzaffar esa tezkor javobsiz zarbalar bera boshladi. Raqib umuman qarshilik qila olmadi. Hakam o'yinni to'xtatdi. Muzaffar muddatidan oldin g'alaba qozondi. 4-chi jangchimiz Murod Xontorayev. Murod Xontorayev 2013-yilda o'z debyut jangini o'tkazgandi. U Moldovialik Ion Kutselaba bilan uchrashadi. Jangni kuzatamiz. Kim g'alaba qozonishini taxmin qilmaymiz. Negaki bu sportga umuman xos emas. Ayniqsa jang oldidan ikkala jangchining ham o'ng qo'llari asosiysi sanaladi. Mana ajoyib zarba. Murod aylanib zarba berdi. Ion bu zarbalar oldida ojiz. Hakam Murodni ushlab jangni to'xtatdi. Ajoyib jang bo'ldi. Osiyo ayig'i laqabini olgan Murod uchun juda ajoyib boshlanish bu. O'zbekistonlik eng kuchli jangchilardan biri Nursulton Ro'ziboyev 2014-yilda debyut jangini o'tkazgandi. Unga Kamron Abbosov raqiblik qilgandi. Kamron hozirgi kunda One Championship chempionligini qo'lga kiritgan.
So'nggi debyutantimiz Azamat Nurfillayev. U o'z debyut jangini 2018-yili Qozog'istonlik Kudo chempioniga qarshi o'tkazgandi. Shu bilan yakun yasaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna bo'ling. Shunda yana qiziqarliroq videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. O'z fikrlaringizni esa kommentariyalarda yozib qoldiring. Ikkovining de bo'lsa MMA'dagi debyutlar. Ya'ni ikkovida bugun Filayev Drakon ya'ni Aydaqar esimda. Sportchi. Qalay bo'lar ekan? Екеуі де аяқпен ақырын-ақырын соққыларды алмасып жүр. Алғаш рет MMA-ның осы алаңында бақсынап жатқан жайы бар. Сонымен көрейік. Айдақардың ана жағынан бір шығып, мына жағынан бір шығып. Қабылан атмаза затсай жылдан болуға тиісті енді. Аяқпен соққы жасап жатыр. Алып қою керек қой. Міне қайта-қайта саннан Қабыланға да керек осы секілді. Міне енді төбесінен тұрып. Міне әдемі соққы істейді. Ай, шіркін-ай. Бір емес Азамат Нуфтиллаев. Әрбір соққыны қазықтай қағу керек. Бірақ оған Айдақыр Метеевтің соққылары. Азамат қазір. Жекпе-жек басы басталды. Міне. Нұрсаттың ісі жақсылап тұрып жабысып алған Нұрсатқа аяқпен де қолмен де бал. Ауырып бүйтіп шықтырма жермен әдемі тиді соққысы. Жалғастыру керек Нұрсатқа. Салмақтарына қарамай қалай жылдам екеуінің төбелесі. Қабылан қайтара білді. Қабыланның кішкене тәжірибесі аздау. Мінекей, оң қолмен жасап жатқан өзбек спортшысының соққыларын.